Gündelik hayatimizdeki gangirash, qo'rqish, xuduksirash, tangirqashlar mehr muhabbatlik hayotlikqa to'g'ri umid bilan qarashimizga to'salg'i bo'lib, ruhiyatimizdagi pasib holat, xomushlik va nurg'unlig'in obyektiv va subyektiv omillarni paydo qilib, bizning hayotlikqa bo'lgan tuyg'ularimizni barg'ansiri xiralashtirmoqda. Odamlarning hayotga bo'lgan umid bexlari asta-asta qurib, ishonchdan iborat ruhiy to'rikimizni agmoqda. To'liq qo'rqinchli holatiga patgan normalsiz psixik holatimiz ko'z oldimizdagi hayotlik umid nurlarimizni xiralashtirib, ma'naviy kengligimizni torlatishga qistab keldi. Kishilik turmushdagi yangish, texmi qiyin bo'lgan chigish masalalar tufayli bizdagi sog'lom bo'lgan ruh ozodlikka intiladigan psixik bekinmalik ichiga yushurinib, qadamlarimizni xato yo'lga qarab borgan sari tezlashtirdi. İnsanlar azaldan taqdirdan g'olib kelmaganlik sababli taqdirdan og'rindi. O'zdagi nurg'un ojizliklarni taqdirdan iborat to'liq sirliq o'qimga döngab qo'ydi. Hayotlik bilan o'lim o'ttirsidagi to'liq keskin kurashlar mujassamlangan faslda yashab kelgan insonlarning hayotga bo'lgan intilishi to'liq kuchlik. Ammo bu faslda ba'zi kishilar hayotga kulib qarab tirishib kelgan bo'lsa-mu, yana ba'zilari passiq psixika sababli ularga to'liq baldurlik qiladigan o'limni tanladi. Acaba bizdagi bu passivlik, xomushlik, ruhiy besim, qo'rqinchli psixika, sog'lom bo'lmagan hayot qarashlaridan qutulib, ozodlikka boshlaydigan, normal yashab, hayotligimizni to'liq go'zal ma'nolarga ega qiladigan yangi yo'l yo'qmidi? Biz cho'qim qabohatli kuchlardan o'yg'otquchini, yangi yo'lni, yangi hayotni izlashimiz kerak. Ruhiyatimizdagi razil dushmanning barg'ansir ilgirlashiga qarshi turib, go'zal turmushga kulib qarashimiz kerak. Siz ming'ingizni mashqlantirishingiz, zehningizni turmushingizdagi gumon, tashvish va qo'rqinchlarni yo'qitishingiz, orzuyingiz bilan nishoningizning chek-chegarasini aniq bekitishingiz kerak. Shundala siz yushurin engingizdagi mislsiz kuch-qudratni topa olasiz. Hamda misli ko'rilmagan utuq va muvaffaqiyatga erisha olasiz.